Assalomu alaykum. Mana ko'rishingiz mumkin. Furalarimizga shifer yuklash jarayonidamiz. Bunisi Xudo xohlasa Qashqadaryoga ketadi, bunisi esa Surxondaryoga ketadi. Mana ko'rib turibsizlar, shiferlarimiz Xudo xohlasa serob. Zavodlarimiz ishlab turibdi. Mana shiferimizni furaga yuklash jarayoni, furaga qanday yuklanadi deganda, mana ko'rishingiz mumkin. Osma kranimiz tayyor usti-usta qilib taxlab qo'yilgan. Shundan mana o'ziga ko'rishingiz mumkin. Cho'michga o'xshagan narsasi bor. Ikki tarafdan shunday ko'taradida ichkariga olib kirib, hozir uni ham ko'rsataman. Ichkariga olib kelib turib qo'yib beradi. Mana furada manaqa yog'ochi bo'ladi. Ikkita yog'och qo'yiladi-da, ustiga mana relsga o'xshab ikkita yog'och qo'yiladi-da, ustiga shifer qo'yiladi akalar. Shiferni qo'yib, Xudo xolasa chiroyli qilib yuklab beriladi. Shiferimizning nomiga keladigan bo'lsak, akalar, hozir mana uni ham ko'rsataman. Bizning shiferlar mana yozib qo'yilgan. Eko shifer Quvasoy. Shiferlarning sifatiga o'zingizlar bir baho berasizlar. Mana 4-mi, 5-pachkamiz ham o'sha yuklash jarayonida ketyapti. Shunaqa qilib, usti-usta qilib chiqarib beramiz akalar. Kimga shunaqa shiferlar kerak bo'ladigan bo'lsa, optim narxda, Xudo xolasa arzon qilib beramiz. Kerak bo'ladigan bo'lsa, shifer olib sotib bilan shug'ullanadigan aka-ukalar bo'lsa, Vohadanmi, Vodiydanmi, Toshkentdanmi farqi yo'q. Chiqarib beramiz. Xudo xolasa imkon qadar arzonroq qilib chiqarib beramiz. Mana Xudo xolasa bunisi Qashqadaryoga, bunisi esa Surxondaryoga ketadi. Bemalol pastda aloqa nomer qoldiraman. O'zingizlar telefon qilib bir qator batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Mana sog' bo'lasizlar. Mana kirib ketishni o'zingizlar ham ko'ringlar. Mana osma kran. Mana akalar. Endi mana tagidan chiqib ketadi. Ikkita yog'och ustiga chiroyli qilib qo'yib beraman. Chopir akalarimiz baylab oladi va yo'lga bemalol chiqib ketishlari mumkin. Biz Xudo xolasa shu yerdamiz. Bemalol pastda nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Shiferni optim narxlarda kelishilgan asosda yetkazib beramiz.